Xo'sh. To'ydinglarmi? Qani bitta ashuladan olamasa. Mahallada eshitdim. Bayti g'azalga usta emansizlar. Bachalar ovozi shirin bo'ladi. To'g'ri, bu ashula aytishgan usta. Bilmayman, Sulton aka, yolg'on aytyapti ammo. Aytaver. Bilganingcha aytaver. Ol. Aytaver, aytaver. Mumkin, mumkin. Aytaver, bo'g'ish. Qani ol endi. Bitta eshitaylik uni taraymasang. Boshla. Daryo toshqin, suvlar to'lqin, o'tolmayman yor yor. Qotil manzil uzoq, yetolmayman yor yor. Otginamni og'riq qilgan shu mayda tosh yor yor ey. Ranginamni sariq qilgan u qalam qosh yor yor ey. Chakka emassan yigitcha. Sulton aka, ruxsat bersangiz uyga ketsak.